Ona. Ona. Mehribon ona. Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting. Ayting, nima istar ko'nglingiz, nima yegingiz kelyapti ona? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting barini. Poyingizga sochay borimni, nima yegingiz kelyapti ona? Bolam bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. Bo'ldi. Pensangizni hech kimga bermang. Hamma qadrini bilyapti ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demangda. Axir topib keldingiz-ku bizni yeganda. Bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ylab emas, o'ynab yengsiz ham, sal gerdaying, bolam topib ketdi dengsiz ham. Bizsiz luqma totmadingizlik, yog'li oshlar yediksiz siz ham. Onama, onama, ona. Bir ikki so'm oshinganim bor. Yuring ketdik boramiz bozor. Imkonim bor, ayting bemalol nima yegingiz kelyapti ona? Ey yo'q deysiz, bolam qo'y deysiz. O'zing yeb ham o'zing to'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz, men qolib hatto bolamni deysiz. Bolamanda hali ham bola. Qarshimdagi munis azizam, maylimi bir gapimni aytsam. Negadir zo'r yozolmayapman. Zo'r qo'shiqlar aytolmayapman. Menga nima bo'lyapti ona? Ko'p yig'lagim kelyapti ona. Shu yo'sinda kunlar o'tyapti. Dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarni yopdim. Yana qaytib ishimga chopdim. Hayot yo'llarida o'zimga bir ikkita yangi nom topdim. Mashhur o'g'il, bemehr bola. Qulog'imdan bir cho'zgan ona. Yuragimdan ketkazib g'ubor. Bolam, sen yaxshisan deng bir bor. Atrofingizda bo'lib parvona. Rozi qilay deyman-da ona. Rozi qilay deyman.